Aşı bötüşü attı, üç kişi ötü attı, iki kişi ötüp etti. Bir kişi arada kavatkanı ben bilen urulu attı. Maşinem şimdi kadem taşı attılar, iyi maşinem bilen urulu attılar. Tormuz az yine bastım, şu üspet kıladırken cahinde ben. Çünkü ben o adamın bu nakı ötüşünü kütmedim, ne ötü? Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l harakati bilan bog'liq hodisalarni oldini olishga qaratilgan ko'plab tadbirlar o'tkazilishiga qaramay, yo'llarda avtotransport vositalari ishtirokida sodir bo'layotgan turli darajadagi to'qnashuvlar kuzatilmoqda. Jumladan, Nexia 3 va Gentra avtomobillari o'rtasida sodir bo'lgan hodisada og'ir tan jarohati olganlar bo'lmadi. Kim aybdor, kim haq ekanligi o'rganish va ekspertiza natijalaridan so'ng ma'lum bo'ladi. Yana bir yo'l transport hodisasi afsuski piyoda o'limi bilan yakun topdi. Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Matiz rusumidagi avtomobil Toshkent avtovokzali qarshisida yo'lning qatnov qismidan o'tayotgan odamni urib yuboradi. Oshib o'tishyapti, 3 kişi o'tyapti, 2 kişi o'tib ketdi. Bir kişi orada qovatgani men bilan urilyapti. Mashinam shunda qadam tashlayaptilar, iyi mashinam bilan urilyaptilar. Tormoz azgina bosdim, shu uspet qiladigan joyimda emas, chunki men u odamni unaqa o'tishini kutmadim, deyapti. Piyodaga shoshilinch tez tibbiy yordam ko'rsatish uchun shifoxonaga olib borilgan vaqtida olgan jarohatlari oqibatida hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Mana ko'rib turibsiz, haydovchining gapi bo'yicha piyoda mana shu yo'lning ajratib turuvchi rushetkani ustidan sakrab o'tib, yo'lning narigi yuziga harakatlanayotgan vaqtida bu salbiy holat sodir bo'lgan. Hurmatli piyodalar, sizlardan bitta narsani so'rab qolamanki, o'zim mana shu piyodalar o'tish yo'laklaridan o'tishlaringizni so'rayman. Haydovchilarga o'sha belgilangan tezlikdan harakatlanishini so'rab qolaman. Hodisaning birinchi sababi piyodaning katta yo'ldagi to'siqlardan oshib taqiqlangan joydan o'tganligi bo'lsa, ikkinchi omil haydovchining avtomobilni yuqori tezlikda boshqargani bo'lgan. Xulosa chiqarish o'zingizdan. Biz esa eslatib o'tamiz. Hurmatli piyodalar, har qanday holatda ham yo'lning belgilangan joyidan o'ting. Haydovchilar, masofani saqlang, tezlikni oshirmang.